masjiddan boshladim. Maqbarada Qur'on Karimdan tilovat qilindim, o'tganlarning ruhi yod etildi. Suzuk ota maqbarasi va jome masjidi ham uzoq asrlik tarixga ega qadam joylardan bo'lib, uni 1363-1364 yillarda buyuk bobokalonimiz Amir Temur Yassaviyning nabirasi Suzuk ota qabri ustida maqbara va masjid ko'rinishida bunyod ettirgan. Majmua bilan tanishish davomida mamlakatimiz rahbari ham ko'p asrlik tarixga ega bo'lgan muqaddas joy eng avvalo dinimiz targ'iboti va ma'rifat yo'lida muhim ahamiyatga ega ekanligini ta'kidladi. Shu bilan birga tashrif davomida prezidentimiz ushbu ko'p asrlik muqaddas qadamjoni yanada obod qilish bo'yicha ishlab chiqilgan yangi loyiha chizmalari bilan tanishdi. Ta'kidlash kerakki, zamonaviy ko'rinishdagi majmua loyihasi katta bir ansamblni tashkil etgan holda yangidan ishlab chiqilgan. Ajratilgan 6,5 gektar maydonda rekonstruksiya qilinishi rejalashtirilgan yangi ko'rinishdagi majmuada Suzuk ota maqbarasi va masjidi, Cho'pon ota masjidi, ayvon, shuningdek tashrif buyuruvchilar uchun qulaylik yaratish maqsadida zamonaviy avtoturargohlar tashkil etilishi ko'zda tutilmoqda. Qayd etish joiz, bugungi kunda Suzuk ota mahalla fuqarolar yig'inida 5,000 dan ziyod aholi istiqomat qiladi. Mahallada hunarmandlik, duradgorlik, o'ymakorlik rivojlangan. Shuni inobatga olgan holda mamlakatimiz rahbari aynan mazkur majmua ichida maqbara ma'naviyatimizni yanada boyitish, yurtimizda ezgulik nurini ziyoda etishda xizmat qilishi kerak. Tashrif so'ngida prezidentimiz mutasaddilarga maqbara va masjidni rekonstruksiya qilish, atrofini obodonlashtirish bo'yicha muhim topshiriqlar berdi. Prezident Shavkat Mirziyoyev shuningdek Toshkent issiqlik markazi aksiyadorlik jamiyatining 3-chi issiqlik markazida bo'ldi. Mazkur markaz 1970 yillarda qurilgan bo'lib, tumandagi 937 ta obyektga issiqlik quvvati yetkazib beradi. Bugungi kunda qozonxona uskunalari va tarmoqlar texnik va ma'naviy eskirgani, markaziy qozonxonalar iste'molchilardan uzoq masofada joylashganligi sababli issiqlik yetkazib berishda ayrim muammolar yuzaga kelmoqda. Toshkent shahrini to'liq energetajam lokal qozonxonalarga o'tkazishimiz zarur, dedi prezidentimiz. Shu yerda Shayxontohur tumanida iqtisodiy va ijtimoiy sohalarda amalga oshirilishi rejalashtirilgan istiqbolli loyihalar taqdimoti ham o'tkazildi. Xususan tumanda tijorat banklari tomonidan aholini tadbirkorlik faoliyatiga keng jalb qilish bo'yicha loyihalarni amalga oshirish ko'zda tutilmoqda. Ularning doirasida yaratiladigan ish stavkasi 6% qilib belgilanadi. Bu loyihalar aholi farovonligiga xizmat qiladi. Shuning uchun har bir loyihani sifatli va o'z vaqtida amalga oshirishga alohida e'tibor berish kerak, dedi davlatimiz rahbari. Shayxontohur tumanining Beltepa va Jararaq ko'chalari kesishgan joyida ko'ngilochar istirohat bog'i barpo etiladi. Shavkat Mirziyoyev mazkur loyiha bilan atroflicha tanishdi. Bog' milliy me'morlik an'analari va zamonaviy shaharsozlik talablari asosida 10 gektar maydonda quriladi. Istirohat bog'ida ko'ngilochar maskanlar, zamonaviy attraksionlar, bionik ayvonlar, qishki bog', charxpalak, musiqali favvoralar, skateboard va chang'i uchish joylari, velosiped yo'laklari, dor yo'li, kafelar, ko'p qavatli avtomobillar turar joyi quriladi. Bog'dagi yopiq ko'ngilochar maskanlar yilning 4 faslida ham hordiq chiqarish uchun qulay bo'ladi. Bu hududiga quyosh energiyasi yordamida ishlaydigan yoritish ustunlari va zamonaviy soyabonlar o'rnatiladi. Bog'ga ekiladigan kashtan, qarag'ay, yapon sakurasi, magnoliya, dub, qayin kabi daraxtlar ushbu hududning musaffoligini ta'minlaydi. Ma'lum bo'lishicha, loyiha 2 bosqichda amalga oshiriladi. Birinchi bosqichda 18 million dollar, ikkinchi bosqichda esa 22 million dollar mablag' yo'naltiriladi va istirohat bog'i 2018-2019 yillarda foydalanishga topshiriladi. Ushbu bog' poytaxtimiz aholisi va mehmonlarning sevimli maskanlaridan biri bo'lishi kerak. Odamlar hordiq chiqarish uchun barcha zarur qulayliklar, atrofimizni musaffoligini ta'minlaydigan infratuzilma barpo etilishi lozim. Asosiy vazifamiz odamlarning fidokorona mehnati va dam olish uchun munosib shart-sharoitlar yaratishdan iborat, dedi Shavkat Mirziyoyev. Yaqin istiqbolda poytaxtimizda bunyod etiladigan Qoraqamish istirohat bog'i, eski shahar savdo markazi, ko'p qavatli turar joylar, talabalar milliy ilmiy-ma'rifiy markazi, islom madaniyati markazi loyihalari shu yerda prezident ko'rsatmalari bilan yanada takomillashdi. Toshkentning Islom Karimov ko'chasida 3,5 o'rinli universal sport saroyi, Maftunquli ko'chasida Ashxobod bog'i, Shayxontohur tumanida zamonaviy savdo markazi, Alisher Navoiy nomidagi O'zbekiston milliy bog'ida yozuvchilar uyushmasi binosini qurish bo'yicha loyihalar ishlab chiqilib, davlatimiz rahbari ushbu loyihalar bilan tanishdi. Ularning qurilishini tezlashtirish bo'yicha mutasaddilarga tegishli topshiriqlar berdi.
Davlatimiz rahbarining Shayxontohur tumaniga tashrifi yakunlari Davlat soliq qo'mitasi binosida prezidentimiz raisligida bo'lib o'tgan yig'ilishda sarhisob qilindi. Unda Toshkent shahri va tumanlar hokimlari, tegishli vazirlik va idoralar rahbarlari, poytaxt jamoatchiligi vakillari ishtirok etdi. Yig'ilishda Shavkat Mirziyoyev yechimini kechiktirib bo'lmaydigan masalalar, shuningdek, tumanni rivojlantirishning asosiy yo'nalishlarini belgilab berdi. Eng avvalo ichki ishlar organlari xodimlarining ish samaradorligini oshirish va qonunbuzarliklar profilaktikasini kuchaytirish lozimligi aytib o'tildi. Prezident tibbiyot sohasini takomillashtirishga ham alohida urg'u berdi. Xususan zamon talablari asosida tibbiyot muassasalarining moddiy texnika bazasini yaxshilash zaruriyati ta'kidlandi. Shuningdek, yig'ilishda aholi farovonligini oshirish uchun zarur sharoitlar yaratish, tumanda yangi ish o'rinlarini tashkil etish, kommunikatsiya tizimlarini yangilash, hududlarni obodonlashtirish, tadbirkorlikni rivojlantirish va boshqa dolzarb masalalarga alohida e'tibor qaratildi. Prezident tumandagi ijtimoiy-iqtisodiy muammolarni hal etish yuzasidan mutasaddi rahbarlarga aniq topshiriqlar berdi. Mamlakatimiz mustaqilligining ma'naviy asoslarini mustahkamlashda an'ana va urf-odatlarimizni asrab-avaylash xalqimizning ayniqsa yosh avlod qalbi va ongiga ona yurtga muhabbat tuyg'ularini singdirishda kitobning o'rni beqiyosdir. Bu yo'nalishda olib borilayotgan ishlarning bugungi holati bilan tanishish maqsadida 26 may kuni Oliy Majlis Qonunchilik palatasida Axborot va kommunikatsiya texnologiyalari masalalari qo'mitasining axborot kutubxona faoliyati to'g'risidagi qonun ijrosi holatini o'rganish yakunlariga bag'ishlangan yig'ilishi bo'lib o'tdi. Deputatlar qonun ijrosini o'rganish jarayonida Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi hamda Xalq ta'limi vazirligi tizimidagi axborot kutubxona muassasalari faoliyatini tanqidiy tahlil qilishdi. Tadbir davomida mamlakatimizda axborot kutubxona muassasalari faoliyatini davlat tomonidan tartibga solish maqsadida 40 ga yaqin me'yoriy huquqiy hujjatlar qabul qilingan bo'lib, ularning ijrosini ta'minlash maqsadida vazirliklar tomonidan tegishli buyruqlar ishlab chiqilib, kompleks ishlar amalga oshirilayotgani qayd etildi. Shu bilan birga ushbu muhim soha rivoji bilan bog'liq aholi, xususan yoshlar o'rtasida